hamda Sanjar Tursunov hamda 4-chi Mirjamol Qosimov. Eng oldingi chiziqdagi hujumchi esa 18-chi raqamda Aleksandr Kasyanov muborakliklar hisobni ochishmoqda. Oh, 4-chi daqiqa qanday gol jamoa sardori Sardor Abduraimov. Qanday gol urdi Sardor Abduraimov. Chimni ham esab o'tganiki, u ham munosib edi. Terma jamoaga chaqirilish uchun yaxshi sport formada, yaxshi o'yinlar o'tkazyapti deb. Lekin Ergashev darvozasi qay tariqa ishg'ol etildi. Vah, Sardor. E'tibor bering to'pni. Bir lahza ushladi. Qarang Sardor Rahmonovdan qay tariqa o'tyapti va o'ziga kichkina yo'lak ochib oldi-da, darvozani ishg'ol etdi.